Qadimgi afsonalarda kuzakning eng xushxo'r ne'mati anor mevalar shoxi deya e'tirof etilganini bilasizmi? Bu mevaning bir necha shifobaxsh xususiyatlari bor bo'lib, immun tizimini mustahkamlashi, qondagi gemoglobin miqdorini ko'paytirishi bilan juda ahamiyatli. Organizmda oqsil, yog' va uglevodlar almashinuvini yaxshilashi, boshqa mevalarga qaraganda shirasi kamligi bilan parhez tutuvchilar, qandli diabeti borlar bemalol iste'mol qilishlari bilan ajralib turadi. Shu xususiyatlari sabab O'zbekiston quyoshi va tuprog'ida yetishtirilgan anorga xorijda talab katta. Farg'ona viloyatida Quva tumani anor yetishtirishda yetakchi hisoblanadi. Bunda tashqari Quvasoy shahri, Bog'dod, Toshloq, Qo'shtepa, Rishton va O'zbekiston tumanlarida ham qir adirliklar o'zlashtirilib, yangi anor bog'lari yaratilmoqda. Anorchilik yaxshi rivojlanmoqda. Qo'limdagi anor shu asosan avgust oy, sentyabr oylarida pishishni boshlaydi. Oktyabr oyigacha tugaydi. Ertaki sort, shirin anor asosan hozir Rossiyaga eksport bo'lyapti. Har bir fermerga 5 gektardan yer ajratib berilgan. Kanal bor u yerda. U yerdan tevasida 96 gektar anor bog' bor. Ularda ko'proq hozir 70% shirin anor, ertaki anor fermerlarimiz yetishtirib, eksport mahsulot qilib tayyor qilib beryapti. Viloyatda jami anor bog'lari 2018 yilda 861 gektarni tashkil etgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2021 yildan 30% ga ko'payib, bugun 1120 gektardan ham ortganini ko'rishimiz mumkin. Anorga nafaqat mamlakatimizda, balki xorijda ham talab kattaligini inobatga olgan holda, ushbu meva pishib yetilishi bilan uning eksporti ham boshlab yuborildi. Raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 2021 yil davomida qiymati 6 million dollarlik 6,5 ming tonnaga yaqin anorlar jami 12 davlatlarga eksport qilingan. Asosiy eksportyor davlatlar qatoridan Rossiya, Qirg'iziston, Koreya Respublikasi, Mongoliya davlatlari o'rin olgan. Quva tumani Tolmozor mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan adirliklar etaklariga anorning shirin navi ekilgan. Zafar Bunyod Akmal fermer xo'jaligida ham anor yig'im teri mavjuda. Yosh fermer Diyorbek Muxtorovning esa maqsadlari katta. Dadamlar ham dehqon bo'lgan, hamma dehqon bo'lgan, shular qatorida o'rganib kelyapmiz. Buni o'zimiz tashqariga chetga olib chiqib ham sotib kelamiz Rossiyaga ko'proq. Kelajakda maqsadlarimiz shu o'zimiz anorlarimiz o'zimiz yetishtirib, chetga eksport qilib, dunyoga yana ham tanitish. Biz shu anorlarimiz hozirda tomchilab sug'orilyapti. Dunyo miqyosida keng o'zi tarqalgan. Hozirda anorlarning turi ko'paymoqda. Donaksiz anorlar Quvada hozir keng miqyosda tarqalmoqda. Buni biz ham shu 2 gektar yerimizga ekish niyatimiz bor, bo'sh turibdi. Bir yildan keyin xudo xolasa yetishtirib, chetga eksport qilib, buni ham dunyoga tanitib, shu tarqatish niyatimiz bor. Dastlab mayda partiyada namuna sifatida eksportga olib chiqilgan anorga hamkorlarning qiziqishi ortishi natijasida hozirda yirik partiyalarda eksport qilinmoqda. 2022 yilning o'tgan davri mobaynida qiymati 1.4 million dollarlik 1.5 ming tonna anor eksporti amalga oshirildi. Koreya Respublikasiga aviareys bilan, qolgan davlatlarga esa yuk avtotransport vositalarida anorlarning eksporti amalga oshirilmoqda. Viloyatimizda anor eksporti bilan hozirda 70ga yaqin tadbirkorlar faol shug'ullanmoqda. Kunlarda Tolmozorlik tadbirkor Muzaffar Uzoqov ham 2 ta 50 tonna sig'imli muzlatkichlarda anorlarni eksportga tayyorlamoqda. Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi tomonidan eksportni qo'llab-quvvatlash maqsadida barcha tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postlarida xizmat sutkalik tashkil etilgan. Tadbirkorlar tomonidan sutkaning istalgan vaqtida eksportga yo'naltirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari bo'yicha murojaatlari o'z vaqtida bojxona nazorati hamda rasmiylashtiruvidan o'tkazilishi ta'minlanmoqda. Dehqon bog'bonlarimiz tomonidan yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari, xususan mevalarimizda pishiqchilik pallasi qizg'in davom etmoqda va bunga hamohang ravishda ularni o'z vaqtida eksportga yo'naltirish ishlari ham uzluksiz ravishda amalga oshirilmoqda. Mana hozirda viloyatimizning Quva tumanida anor mevalari, qolaversa Oltiariq tumanida uzum mevalarimiz rosa pishish mavsumida ularni eksportga yo'naltirish, vaqtida eksportga chiqarish ishlari uzluksiz ravishda davom ettirilmoqda. Bu borada asosan bojxona idoralari tomonidan tezkorlikni ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Undan tashqari jarayonni tunu kun uzluksiz ravishda amalga oshirish ham alohida e'tiborda. Yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish bo'yicha kunni istalgan paytida eksportyorlarimiz tomonidan murojaat qilingan bahrlarda o'z vaqtida rasmiylashtirilib berilyapti. Albatta, bu jarayonda asosan yuqorida aytganimdek soddalashtirilgan tartibda, ya'ni boshqa organlarda mavjud xalqni boshqarish tizimi ma'lumotlari asosida qishloq xo'jalik mahsuloti bo'yicha taqdim etilgan elektron bojxona yuk deklaratsiyalarining asosiy qismi, ya'ni shu 80%ga yaqin qismi sariq va yashil yo'laklarda bojxona nazoratidan o'tkazib berilmoqda.
Albatta bu yüzden işte eksportörlerimizde işini tezlatış, ularga qo'shimcha qulayliklar yaratish maqsadida ko'rilgan choralardan biri ushbu yo'nalishda ishlardi. Yanada rivojlantirish, takomillashtirish bo'yicha ham ishlarimiz davom etmoqda. Boshqarmaning vodiy tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona posti xodimlari tomonidan tadbirkorlarning qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish maqsadida qilayotgan murojaatlari bo'yicha uzluksiz bojxona nazorati tashkillangan. Bundan tashqari, tovarlarga tegishli yo'l yuk kuzatuv hujjatlari ham qisqa muddatlarda rasmiylashtirilishi ham ta'minlanmoqda. Shuningdek, Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan eksportga yo'naltirilgan tez buziluvchi qishloq xo'jaligi mahsulotlari ortilgan yuk avtotransport vositalarini chegara bojxona postlarida tirbandliklarda qolib ketish ning oldini olish maqsadida eng navbat tizimi yo'lga qo'yilgan. Endilikda mazkur tizim orqali eksportga yo'naltirilgan tez buziluvchan qishloq xo'jaligi mahsulotlari ortilgan yuk avtotransport vositasi haydovchilari tomonidan o'zlariga ma'qul chegara bojxona postlarida qulay bo'lgan paytga navbat olib, shu vaqtda chegara bojxona postlaridan navbatsiz o'tish imkoniyati yaratilgan. Ishtaha ochadigan, ko'plab dorivor xususiyatlariga ega nafaqat dona, suv va hatto po'stloq ham foydali bo'lgan anorlarga, ayniqsa quva anoriga bo'lgan talab ichki va tashqi bozorda katta. Buni his etgan farg'onalik dehqonlar, eksportyorlar, tadbirkorlar va bojxona idoralari xodimlari hamkorlikda anor eksportini ko'ngildagidek amalga oshirishga astoydil bel bog'laganlar.